Assalomu alaykum, Reklama Dunyo kanali obunachilari. Nichiksizlar, yaxshimisizlar, sog'ligingiz yaxshimi, bormisizlar? Asa obunachilar hammangizni Hayit bayrami bilan tabriklayman. Ilohim shu Hayit bayramlarining yuzisini ko'rib bilmak nasib etgay. Hammangizni sog' salomatlikda kutib qolamiz inshaalloh. Hammangizni tabriklayman bayram bilan. Bu bayramda hamma yeb ichib, hazat etib, dam olib yurish kerak. Inshaalloh ro'zalarni bitirib oldik. Hammangizga sog'lik, salomatlik. Basinglar, oilangiz bilan ishlatib, shashliklar pishirib, bezatib yenglar. Doğrusu biz hozir musofirdamiz, iloji yo'q. Musofirdan ham bayram etish kerak-ku, Rossiyada yuribmiz. Ish qilib, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ish tashada ishlab yuribmiz yana. Do'stlar, hammangizni bayram bilan tabriklayman. Hayit bayramlar muborak bo'lsin.